qo'llasin yaratganigam, o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Mandasin qo'llasin yaratganigam, o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Kenaya? Ha. Farog'a kam jahl qilib chiqib ketdilar. Tinchlikmi? Ey. Yo tortishib qoldinglarmi? Yuvib ketsin shu eringiz. Bu yoqqa kelmasa ham roziman. Voy, akamlar kelsa, akamlarga nima deyman? Hech narsa demaysiz. O'zim tushuntiraman akangizga. Ishi bor ekan. Ketib qoldi deyman. Yo bu bolagacha haqiqatni aytsa yoqmas ekan. Tavba qildim. Tanlagan odamingizni qarang. Sevgini ko'zi ko'r bo'ladi deb shunga aytishsa kerak. Biz ham ishonib o'tirgan ekanmiz. Yaxshi insonlar ekan, qiyinchilik ko'rgan ekan. Mana qiyinchilik ko'rgani. Bilasizmi nima qildi hozir? Farzandingiz desam, u meni farzandim emas deb tonyapti. Bunaqalardan yaxshilik chiqmaydi. O'zini farzanddan tondimi bo'ldi. Yetib kelgani bo'ladi uni. Ertaga hali farzandli bo'lsangiz, siz ham farzandingizdan tonib turishi hech gap emas. Shuning uchun maslahatim vaqtida yo'qotish kerak. Keyin qiynalasiz. Farzandingiz otasiz bo'lishni xohlaysizmi? Balkim rostdan ham Farog akaning farzandi mastirdi. Qo'ysizcha, ming marta aytdim sizga. Namcha rahmingizga ishonaverasiz, Madinaxon? Tanlang. Yo biz, yo o'sha Farog akangiz. O'ylab ko'ring. Sizga bir hafta muhlat beraman. Aytib qo'yay, ertaga farzandli bo'lganingizdan keyin pushaymon bo'lsangiz, men sizga boshqa hech narsa demayman. Biz yordam bera olmaymiz. Men Farog akangizni ham, onasini ham qanaqaligini bilib oldim. Bilasiz. Qancha odam bilan ishlayman. Odamlarni qanaqaligini bir deganda biladigan bo'lganman. To'g'ri. Hali yoshsiz, yaxshi ko'rasiz. Ishonyapsiz, meni gaplarim noto'g'ri deyishingiz mumkin. Biz bormiz farqiga boradigan. Xullas kelishdik-a? Yo u, yo biz. Aytib qo'yay, agar uni tanlaydigan bo'lsangiz, keyin o'tirasiz, shumshayib, oylab kutib. Bu adini eski mahallasi. Oldin shu yerda turgan. Hozir borib, qo'ni qo'shnisidan surishtirib ko'raychi. Balkim uyiga kelgan bo'lishi mumkin. Bo'ldi, ketdik bo'lmasam. Yo'q. O'zim boraman. Siz o'tirib turing. Kech bo'lganda tushmang. Xo'p. Bunchalik soddasan deb o'ylamagandim. Mayli, bir pas turay. Sal ishonarliroq bo'lsin. Adi. Adi, qayerdasan? Adi. Adi. Yetadi shuncha turganim. Nimadir aniqladingizmi?
O'zi nima gap ekan? Adi yo'q. Hech kim ko'rmagan, bu yerga qaytib kelmagan. Hayronman, qayerda yuribdi ekan bu bola? Izlamagan joyim qolmadi. Iltimos, topaylik. Topmasak bo'lmaydi, Malika qiynalib ketdi. Topamiz. Siz xavotir olmang. Endi sizni uyga tashlasam kech bo'lib qoldi. Uydagilaringiz xavotir olayotgan bo'lishi mumkin. Xo'p. Ertaga kunduzi qidiramiz. Xo'p. Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. Ke bo'lam. Keldingmi? Yaxshi o'tiribsizmi? Ha, o'tiribman. Oyi, sizdan bitta narsa so'ramoqchi edim. So'ra? Qodirxon bizga nima yomonlik qilgan? Yomonlik qilmagan. Qanaqasiga oyi? Axir siz Qodirxonni deb uyimiz sotilib ketgandir deysiz. Shuning uchun men ham Qodirxonni yomon odam deb bilardim. Lekin u odam Otaxonni davolattirdi. Otaxonga yordam berdi. Qancha odamga yaxshilik qilgan ekan. To'g'risini aytsam oyi. Otxonada Qodirxon haqida yomon gap eshitmadim. Chunki yomon odam masta u. Bizni majburlashgan. Qosim degan bir odam bo'lardi. O'sha bizga katta pul taklif qilgan. U paytlari sharoitimiz yaxshi bo'lmagan. Keyin taklifini qabul qilganmiz. O'sha Qosim Qodirxonni zavodini yoqib yuborgan. Men esa Qodirxonni uyiga vahima qilib, erim o'ldi deb dod deb borganman. Tuhmat qilganmiz. Haligacha bu qilgan ishlarimni eslasam qo'rqib ketaman bolam. Lekin haqiqat shunaqa narsa ekanki, uni ming uringaning bilan yashirishga u baribir yuzaga chiqar ekan. Qodirxon haq bo'lib chiqdi. U o'zini aybini yo'qligini isbotlashga harakat ham qilmadi. Xudoni o'zi uni ishlarini to'g'rilab qo'ydi bolam. O'zim ham shunaqa deb o'ylovdim oyi. Chunki Qodirxon aka bilan men ham gaplashib ko'rdim. Yomon odam emas, oyi. Men qilichchi o'g'liman deb o'zimni tanishtirsam ham hech narsa demadi. Bo'lmasam dadam ham, siz ham unga qancha yomonlik qilgansizlar. Bir og'iz sizlarni yomonlamadi, oyi.
qaytingi, dadang yaxshi odam edi deb maqtab ketib qoldi. Ko'ryapsanmi? Shunaqa mart odam u. Bunaqa odamlar hozir oramizda juda ham kam. To'g'ri. Shularni bilmoqchi edim sizdan, oyi. Xolis moyi, biron kun Qodirxon akaning yonlariga boramiz. Qilgan ishlarimiz uchun uzr so'raymiz. Qanaq qilib boraman? Qaysi yuzim bilan boraman? Aytishadi-ku, oyi, egilgan qilichi bosh kesmaydi. Ey, egilgan boshi qilich kesmaydi deyishadi-ku. Boramiz, oyi, uzr so'raymiz. Kechirarmikin? Kechiradi, oyi. Ertaga borib kelamizmi, oyi? Boramiz. Bo'pti, oyi, hozir kiyimlarimni almashtirib tushaman. Biror nima yegisi kelayotgan bo'lsa, olib kelay, oyi. Yo'q, bolam, hech narsa kerak emas. Xudoga shukr. Sen bizga o'xshamading, bolam. Ba'zida qilgan yomonliklarimni eslasam, qo'rqib ketaman. Xudoni o'zi kechirsin. Mumkinmi, Davron? Keling. Tinchmisan? Uyga qaytmadingizmi? Yo'q. Hali qaytmadim. Sabab? Buni o'ziga yarasha sabablari bor. Oilaviy muhit. Uyi sizga berdim. Qaytish yo qaytmaslik o'zingiz ixtiyoringizda. Lekin bir narsaga tushunmayapman. Zavod qaytdi. Lekin zavodda qaytish yo'lida sizning harakatingizni deyarli ko'rmadim. Davra. Bu zavod qaytish uchun qancha harakat qildim? Harakat qilgandirsiz. Lekin oldingi Bahrom aka qani? Yo nima, qaradingizmi? Harakatlaringiz natijasi ko'rinmayapti-yu. Otxonani qaytarib olmaysizmi? Oldin umaydi, tushunardim. Pulingiz, sharoitingiz yo'q edi. Hozir nima to'sqinlik qilyapti? Yo pulingiz yo'qmi? Sharoitingiz yo'qmi? Zavod ham o'zingizda. Nega harakat qilmayapsiz? Davron. Yo nima? Shu Abduvohiddan qo'rqasizmi? Uni eng yaxshi biladigan odamsiz bo'lasiz, Bahrom aka. U sizni qo'lingizdan chiqqan. Otga qarardi. Endi qilib yurgan ishlarini qarang. Shu yugurdagiz hozir hammani o'ynatib yuribdi. Nahot kuchingiz yetmasa. Yo qo'rqayapsizmi? Bahrom aka, biz yoningizdamiz. Davron, gap qo'rqishda emas. Nimada unda?
Tog'amlarni bilasan-ku. Qodirxon aka, aralashtirmang. Yosh bola emasmiz u aka. Qachongacha tog'ingiz bilan maslahatlashib ish qilasiz? Qo'lingizdan keladi-yu. Bu ishni o'zingiz hal qila olasiz. Davron, hamma narsa mening ixtiyorimda emas. Bahrom aka, buni hammasi bahona. Sizni yaxshi bilaman. Qo'lingizdan keladi. Lekin nega bahona qilayotganingizni bilmayapman. Sizga nima to'sqinlik qilyapti? Biz bilmagan biror narsa bormi? Nima bo'lishi mumkin, Davron? Hech narsa yo'q. Unda harakat qiling. Bahrom aka, qancha kutsak, shuncha otxonani berib qo'yamiz. Ertaga men musobaqalarda mana bu otni ishchiz bilan pachakilashib o'tirish niyatim yo'q. Bu otxona kerakli odamlarda bo'lish kerak. Shuncha yillik mehnatingizni qadriga yeting. Agar siz harakat qilmasangiz, men harakat qilaman. Lekin ishchizni qaytib ko'rmaysiz. O'zim harakat qilaman. Harakatingizni tezroq boshlang. Men yoningizdaman. Rahmat senga. Shuni gaplashish uchun chaqirgandim. Biror muammo bo'lsa, menga ayting. Qodirxon aka, bu narsalardan xabar topish shart emas. O'zi muammolari o'zlariga yetarli. Arzimagan narsaga bezovta qilmaylik. Men sen uchun otxonani qaytaramiz. Qaytaraman otxonani. Iflos. Abduvohid. Xullas shunaqa gaplar. Zavod ham qaytdi Qodirxonakiga. Yaxshi bo'pti, qaytgani. Endi mana otxonadan chiqib ketib, u zavodga ishga kirmoqchiman. O'sha yerda ishlayman. U yerda nima ish qilasiz? O'qimagan bo'lsangiz, zavodda ishlashni bilmasangiz, mutaxassis emassiz demoqchiman. Haydovchilik qilaman. Yuklarni tashiyman. Nima qildi? Halol mehnat qilaman. Yomonmi? Eng asosiysi, yaxshi odamlar bilan ishlayman. Ko'rding-ku? Yomonlar bilan ishlab qancha muammo bo'ldi. Olmagan narsangni ham oldi deyishdi. To'g'ri. Noinsofli. Bu yog'iga endi tinchgina yashaymiz. Uy olamiz. Bilmadim, bu ketishda qanaqa qilib olamiz uyni. Unaqadami? Allohdan so'raylik. Alloh xuz yetkazadi. Hamma narsa vaqt soati bilan bo'ladi. Bir kun kelib uy ham olamiz. O'zimizga zo'r mashina ham olamiz. Hammasi bo'ladi. Sabr qilib kelyapmiz-ku shunchasiga. Asosiysi sen yonimdasan. Senga ham rahmat. Boshimga nima sinov kelsa ham yonimda turibsan. Sabr qilyapsan. Sog'di ona. Agar sen o'rningda boshqasi bo'lganda, allaqachon tashlab ketgan bo'lardi. Men unaqa deb o'ylamayman. Bilasizmi, agar inson chin dildan yaxshi ko'rsa, har qanaqa sinovga ham tayyor bo'ladi. Baxtli bo'lish uchun u qadar ko'p narsa kerak emas. Bir-birini tushunish kerak. Bir-birini yaxshi ko'rish kerak. Biz ham bir-birimizni yaxshi ko'ramiz-ku, to'g'rimi? Yo'q. Biz seni muhabbating bilan yashayapmiz. Seni sevging ikkalamizga ham yetyapti. Yo'g'i,
yaxshi bo'pti. Sizni ko'nglingiz kimda shunda? Ha, aytgancha. Yoki anu firibgar Zarada qolib ketganmi? To'ba qildim-da. O'shani sizni eshitsam-chi, allergiya toshib ketadi menga. Ajab bo'pti. Mani o'zi bitta yalmog'zim bor. Yetadi. Nima qilaman, o'zimga muammo ko'paytirib. Hali muammo bo'lib qoldimi sizga? Boshqa muammo ko'paytirib demoqchiman, Sog'diyona. Yaxshi ko'rmasmish. Hazillashdim. Yaxshi ko'raman. Sani yaxshi ko'rmasam, kim yaxshi ko'raman? Ushadi. Farzandim onasi bo'lsang. Yaxshi ham sen borsan. Tinchlikmi? Anchadan beri bunaqa gaplan gapirmayotgandingiz. Qornim ochdi-da. Nimadir narsa bersang bo'lardi. O'zi doim shunaqasiz, Usmon aka? Yoki qorningiz ochsa shunaqa gapirasiz, yoki qanaqadir muammoingiz bo'lsa shunaqa chiroyli gapirasiz? Yalmoq, shu gapimga gap qaytarmasdan qilib bersang bo'ladi-yu ovqat. O'zingiz qiling ovqat. Sen qilasan. O'zingiz qilasiz. Sen qilasan. O'zingiz qilasiz. Sen qilasan. O'zingiz qilasiz. Qilaman o'zim. Qilmaysiz, o'zim qilaman. Bo'pti. Yur birga chiqib qilamiz. Rostdan. Ketdik. Yur. Nima demoqchisan? Agar kayfiyatimni tushiradigan gap bo'lsa, gapirishing shart emas. Aytmasam bo'lmaydi. Nima gap? Adini ko'rdim. Nima? Sen menga nima deyapsan? O'zing menga adini yo'qotganman demaganmiding? Oqib ketdi deding-ku, o'lib ketdi deding-ku. O'zim ham bilmadim nima bo'lganini tushunmayapman. Nima deb valdirayapsan? O'zim ham bilmadim. Tushunmay qoldim. Bu ahmoq. U sen og'zini nima qilganingni bilyapsanmi? Nima deyotganingni bilyapsanmi? Shu yetmay turuvdi. Agar adi kimmidir qo'liga tushgan bo'lsa. Tamom. O'zi shuncha muammo yetmasmidi? Buyog'i qarzlar. Qayerda ko'rding? Gapir. Aniq shumi? Aniq. Siz avval mani oxirgacha eshiting. Gapir tezroq. Adi, mana tanimadi. Menimcha uni xotirasi ketgan. Hech narsani eslay olmadi. Nima? Sen u bilan gaplashdingmi? Ha. Orqasidan kuzatib bordim. Birinchi uni yo'q qilmoqchi edim. Keyin bilsam, u meni tanimadi. Tushunyapsizmi? Hech narsa uning esida yo'q. Bo'lishi mumkin emas. O'zim ham hayron qoldim. Yo'q. Bu adi tullak. Atayin qilgan. O'zidan seni ko'rib, jinni yasab olgan. Unaqa bo'lish kerak emas. Chunki unaqaga o'xshamadi. Uni ahvolini ko'rsangiz, siz ham ishonardingiz. Ahvoliga nima qildi? Juda ham achinarli, aka. Uni oldida turib bo'lmaydi. Nimaga? Ahvoli chatoq. Tilla. Taniydimi, yo'qmi? Baribir bizga yaxshi emas.
o'tirik. Hozir hamma narsani ilojisi bor aka. Hozir hamma narsani iloji bor. Hech nimani bilmasa ham, kimdir kelib, uni shaxsiga aniqlik kiritadi. Joyni bilasanmi? Bilaman. Jahongirga telefon qil. Tezroq yetib kelsin. Hozir boramiz. Tushunarli. Malika xon? Voy, Bahrom aka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. Kamol aka uydamilar? Ketgandilar. Menga uyda bo'laman dedilar. Menimcha zudlik bilan majlisga ketib qoldilar shekilli. Qo'ng'iroq qilsam telefonlari ham o'chiq. Odatda bunaqa vaziyatda majlisda bo'ladilar. Kirinch ochib ketasiz. Ha, yo'q. Menam telefon qilib tusha olmadim. Keyin o'chirilgan berdi. Ha, tinchlikmi o'zi? Tinchlik. Adashmasam, sizlarning ishxonangizga bir bola kelgan ekan. Qanaqadir loyiha taklif qildi. Men bilan gaplashgandi bitta bola. Xo'sh, siz bilan gaplashganmidi? Ha, keyin men Komolaga aytganimdan keyin rad etgandik. Negadir ishonmadik u bolaga. Tinchlikmi o'zi? Haligacha qo'ng'iroq qilib turibdi. Jonimga tegib ketdi o'zi shu. Ha, u bola Abduvaqt odam ekan. Shuning uchun sizlarni tinch qo'ymayapti. Nima? O'z sezgandimi? Yana shumi? Bu odamdan qanaqa qutulamiz o'zi? Jonimga tegib ketdi o'zi shu. O'z sezib turgandim. Shubhali gapirib, 10 magazin bir narsalar degandi. U o'zini boshqa odamman deb tanishtirgan. Aslida uni bergan ma'lumotlarni hammasi noto'g'ri. Lekin kimligini ham aniqlamadi. Sochlari uzun bola edi lekin. O'zini adashmasam, Usmonman deb tanishtirgandi. Yo'q. Usmon emas. Sochlari uzun dediz? Aha. Mayli. Komolaga ham so'rab qo'ying. Kirsangiz bo'lardi, choy ichib ketardingiz. Yo'q, rahmat. Kelganimni aytib qo'yasiz. Omad ishlaringizga, Bahrom aka. Mayli, yaxshi o'tiringiz. Xursandman ko'rganimdan. Shu yerda ko'rgandim. Aniqmi? Aniq. Menimcha hozir kelib qolsa kerak. Qayerda yashayapti u? Qayerda yashayotganini bilmayman. To'g'risi, oxirigacha kuzatmadim. Kelmasa-chi? Menimcha keladi. Chunki men uni 2 marta shu yerda ko'rgandim. Agar yolg'on gapirayotgan bo'lsang, seni hayoting davomida boshqa imkon bermayman. Yolg'on gapirmayapman. Adi o'lmagan ekan-da aka. Hozir seni gaping ortiqcha. Biz bu haqda gaplashib oldik-ku. Ha, bo'pti aka. Kuzatamiz. Shartmasdi. Yo. Rahmat. Ish masalasi nima bo'ldi? Ertadan ish boshlaymiz-a? Bahrom aka,
o'ylab ko'rdim. Xo'sh. Faqat mendan xafa bo'lmang. Aytgandim-ku sizga, bir ikkita joyga ish gaplashib qo'yganman deb. Shular ishga chaqirib qolishdi. Ularga oldinroq va'da berib qo'ygandim-da. Ishlamasam bo'lmaydi. Bahrom aka, faqat to'g'richining. Nega yolg'on gapiryapsan? Yolg'on gapirganim yo'q. Ko'zlaring aytib turdi, yolg'on gapiryapsan. Sen, meni o'ylab, ishga qaytmayapsan, to'g'rimi? Dildora ammo qiladi deb o'ylayapsan. Shunaqa? Sen aytayotgan ish bu bahona. Hech qayerdan ish gaplashmagansan. Yo'q, rostdan Bahrom aka. Aldama. Mayli. Men seni majburlamayman. Ishlash niyating yo'q ekan, ishlama. Men senga shunchaki taklif berdim xolos. Iltimos. Faqat meni to'g'ri tushuning. Men seni to'g'ri tushundim. Mayli. O'zingni ehtiyot qil. Sog'lig'imdagi muammoni sizga qanday qilib aytaman? Adi kelyapti. Tushlaring. Kimsizlar? Nima xohlaysizlar menda? O'zingni bos, hozir hammasini tushuntirib beraman. Tech qo'yinglar mana. Tech qo'yinglar. Nimaga meni kuzatib yuribsizlar? Shahzod? Shahzod. Jiyan. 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 Sen baribir o'lmas ekansan. Kimsiz? Jiyan, sizni tanimayman. Kimsiz o'zi? Jiyan. Meni tanimayapsanmi? Men seni amakingman, amaking. Qanaqa amakim? Meni hech kimim yo'q. Sen akamdan qolgan yolg'iz yodgorimsan. Meni amakim yo'q. Hech kimim yo'q meni. Yo'qollaring. Shahzod. Ket. Shahzod, o'zingni bos. Nima bo'lyapti senga? O'zi seni shuncha qidirganim, shuncha qidirganlarim. Men hech narsani eslolmayman. Shahzod. Ota-onang bilan avtohalokatga uchrading. Afsuski, akam bilan kelinimni saqlab qololmadim. Seni yo'qotib qo'ydim, Shahzod. Kechir. Ey, nimaga qarab turibsizlar? Xudoga shukr, seni topdim. Endi men bilan ketasan. Yur, ketdik. Yuringman. Shahzod, hammasi yaxshi bo'ldi. Men borman. Endi faqat men bilan yurasan. Mana ko'rasan, hammasi yaxshi bo'ladi. Oltinlar. Yur. Marras. O'tir. Tilla. Labbe. Jiyanimni sizga topshirdim.
üst boshiga qarang. Soch soqollarini oldirib, sal o'zlariga kelib olsinlar. Jiyan, Allohga beadat shukr. Seni topdim. Qo'rqandim. Endi ko'rmayman deb. Endi sen mendan qo'rqma. Endi ko'rasan. Har doim yoningda bo'laman. Sizlar bilan ertaga ko'rishamiz. Sani jiyan Tilla o'zlari otxonaga boradi. Tilla, aytganimdek qiling. Sizdan iltimos. Albatta. Xo'p bo'ladi. Qani ketdik. Hayda. Xo'p, xo'p qo'ydi. Insonning hayoti bir kunda o'zgarib ketadi desa, ishonmasdim. Bugun shunga ishondim. Qani ketdik, Shahzod. Usmon aka, oq ko'yningizni dazmol qilib qo'yuvdim, olib chiqib beringmi kiyasiz? Birinchi ish kuningiz bo'lsa, bunaqa ahvolda bormaysiz-ku? Hech narsa qilmaydi. Ahvolimga nima qipti? Ha, uyalayapsan ahvolimni. Yo, shunchaki chiroyliroq bo'lib boring deyapman xolos. Nima siz hali ham marazlayapsizmi qiz bolaga o'xshab? Yuraring bo'lmasam shunaqa arazlab. Yo, sizdan o'zi necha marta uzr so'rash kerak, Usmon aka? Bilmay, gapirib qo'ydim dedim, uzr dedim. Nima qilay yana? Bo'ldi, arazlaganim yo'q. Unda o'sha oq ko'yningniki. Keyin menga chiroyli gapiring, buni qilibmas. Kimiman oq ko'yningni? Kiymasiz bo'lmasa yuraving shunaqa arazlab. Bo'pti, bor opki kema. Ko'rdingizmi, kiyasiz. Yalmog'iz. Hmm? Sochmasdimi? Ha, azgina. Bo'ladi. Oq ko'yning opki. Shu yalmog'iz aytganini qilmayman deyman-da. Qilib qo'yaman-da. Olib kelyapsanmi yalmog'iz? Olib ketyapman hozir. Qayerga keldik? Bu yer bizni otxonamiz. Jiyan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tillajon. Nima? Qani, marhamat. Chiqur. Jiyan, mana bu boshqa gap. Kiyimlarini yarashganini qara. Ke bir bag'rimga bosay, jiyan. Sandan akamni hidi kelyapti. Akamdan qolgan yodgorimsan. Endi hech qayerga ketmaysan. Har doim rahmat. Yonimda bo'lasan.
Rahmat aka. Tillajon. Nima? Jahongir. Ishinglarni qilaveringlar. Xo'p bo'ladi. Qani jiyan, marhamat. Jiyanimga bu narsa olib kelinglar. Abduvaqt Abduxalimovich ham yaxshigina aktyor ekan. Boplayapti. O'zim ham hayron qoldim. Jiyan? Ha. Rostdan ham sen hech narsani eslolmayapsanmi? Yo'q. Nahotki meni eslolmagan bo'lsang. Nahotki ota-onangni unutgan bo'lsang. Meni qo'rqitma, jiyan. Men rostdan ham hech narsani eslolmayman. Hatto ki ismimni ham. Harakat qilib ko'rdim. Shukrlar ham bormidi ya? Nega bunaqa bo'ldi? Sana nima aybing bor edi? Sana yaqinda to'ying bo'lish kerak edi. Nima? Dunyo shunaqa ekanda, shunaqa ishlar bo'lib turar ekan. Menga qarang. Men kimman o'zi? Ota-onam qayerda? Ismim nima? Jiyan. Sen isming Shahzod. Shahzod? Ha. Akam rahmatli. Juda ko'p yaxshi ishlar qilgan edi. Birgalikda katta biznes boshlagandik. Lekin o'sha avtohalokatdan keyin hammasi o'zgarib ketdi. Seni ham rosa qidirdim. Ota-onam tirikmi? Qaniydi ota-onang shu yerda bo'lganida. Kenim rahmatli farishta ayol edi. Nima aybim bor? Nimaga qiynaysan meni buncha? Demak, meni ota-onam olamdan o'tgan. Shunaqami? Ha. Demak, meni hech kimim yo'q. Ha? Men borman. Sen unaqa dema. Yuragimni ezma, jigar, yuragimni ezma. Lekin akam ishlarini bugundan e'tiboran sen davom ettirasan. Mana u odamlarni tanib ol. Kim bular? Tanimayman bularni. Bu ikkalasi bizni ko'ra olmaydiganlar. Iflos odamlar. Hali qarab tursin. Ota-onangni ham avtohalokatga uchrashiga menimcha mana shu odamlar sababchi. Shular qilgan. Aniq bilaman. Jiyan,
Senden bitti iltimasım. Kanak iltimas. Bu adamlarını korsan, bu adamlar bilen hiç kaçan. Salam aleyküm kıma. Ular yakşı adammaz. Seni hem yok kutuşunu koklamayayım ben. Lekin vakti ki günde kasosun malama. Bu marazlar dedeniz zavodunu tartıp alıştı. Ne mi? Şimdi otxonamizga hücum kılış yaptı. Ah, akam ha, akam. Şunday zavod bo'lishini, şunday otxonamiz bo'lishini akam qanchalik xohlovdi. Men bu marazlardan qasos olaman. Yo'q, tez orada. Yo'q, jiyan. Seni hech qayerga qo'yormayman. Yonimda yurasan. Hali birgalashib qasos olamiz. Bo'ldi, jiyan. Endi ko'tara olmayman. Eng asosiysi sen borsan. Seni topdim. Ke qo'y, jiyan. Yaxshi gaplardan gaplashaylik. Tilla. Jahongir. Opkirlaring. Qanday kunlarga qoldiga. Bunaqada zavod tobrus tushib ketadi. Keling, tog'a. Zavodni o'zim boshqarib qo'ya qoling. Turoningdan. Agar menga ishonmaydigan bo'lsang, bu uyda seni qorayni ham ko'rmay. Ko'zimga umuman ko'rma deyapman, tushundingmi? Yig'ishtir narsalaringni. Mandasin xullasin yaratganigam, o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning qolmasin. Mandasin xullasin yaratganigam, o'zidan o'zgaga muhtoj qilmasin. Oxirgi bir kunlik umring qolsa ham, hayotda hech kimga kuning qolmasin.